So'ri ishqibozlari uchun 17-sanamizga ikkita идеальный holatda so'rilarimiz chiqdi. Kimga zarur bo'lsa, tezroq aloqaga chiqinglar. Ma'lumotini berib o'taman narxigacha, oxirida videoni kuzatib tursalaring. Manzilimizni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, manzilimiz Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi, Alamergan qishlog'idan bo'lyapti. Videomizga bitta layk bosib, obuna bosib qo'yishni unutmaysizlar. Xo'p, ma'lumotini beradigan bo'lsak, размер imiz 210 ga 270, bemalol 6 kishi, 7 kishi yoyilib o'tiradigan variantida. Xo'p, to'rtta oyog'imiz qattiq materiallardan, qolgan joylari сосна dan bo'ldi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 4 million so'm. Доставка miz mavjud. Xudo xohlasa, kelishilgan narxlarda chiqarib yuboraveramiz. Videomizga layk bosib, shunaqa chiroyli so'ri olaman degan tanish bilishlarga yuborib qo'yasizlar. Salomat bo'lasizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Omon bo'lasizlar.